Hatimde tezlik qanday bo'lishi kerak? Yaxshi savol. Xatmda tezlik qorining mahoratiga bog'liq aslida. Qorida har qanday Qur'on o'qiguvchi kishi dastlab eng sekin suratda o'qiydi. Agar masalan boks bilan mashq qilmoqchi bo'ladi, birov karateya qatnar, sport mashg'ulotini qilmoqchi bo'lgan kishi birinchi dastlab harakatni qanday qiladi? Sekin qiladimi, tezmi? Sekin. Albatta sekin. Aytilgan harakatni albatta sekin, aql bilan, fikr bilan qiladi. Keyin borib-borib harakat tezlaveradi o'z-o'zidan. Va bexato aytilgan nuqtaga borib kelaveradi harakatda qo'layoq. Nimaning hisobiga? Sekin tezlagani uchun. Mahorat hosil qilib. Tajvidda ham avval dastlab, ya'ni tahqiq, sekin o'qish, tajvidni yaxshi o'zlashtirish uchun dona-dona o'qish talab qilinadi. Keyin tezlaveradi. Qori endi u necha yildan beri Qur'on o'qigan, albatta mahorat o'zgarishi paydo bo'ladi. Lekin hammaning mahorati har xil ayni vaqtda deylik. Demak, o'zining mahoratiga munosib ravishda tezroq o'qiydi. Xatmda sekin qiroat qilish bu xatmni o'qish, xatmning qiroati hisoblanmaydi. Sekin cho'zib qiroat qilsa bu odamlarga moral bo'lib qolishi mumkin. Keyin vaqt ko'p ketib qolishi mumkin va hokazo. Shuning uchun xatmda odatdan chaqqaroq o'qish kerak. Biroz shavq bilan, biroz haligi zavq bilan, taravat bilan va biroz chaqqaroq o'qish kerak. Ketish sekin ketyapsa ham chaqqaroq o'qish, shoshibmas chaqqaroq. O'qsa tinglovchi haligi chaqqon o'qilish o'qilgan qiroatda demak charchamasdan turadi. Endi tezlikni qanday olinadi? Tezlikda 3 ta rivoyat bor. Rasululloh akram alayhissalom va qiroat imomlaridan naql qilingan. Tahqiq, tadvir va hadr. Zamzama degani bor, u boshqa masala, men tushuntirib beraman. Tahqiq bu eng sekin o'qilish. Bunda madlarni hammasini oxirigacha cho'zib, qunnalarni hammasini kelishtirib, xotirjam ta'lim uslubida, ya'ni hali haflalarda o'qiladi, yig'inlarda. Shunaqa o'qish. Bu tahqiq. Endi hadr esa eng tez o'qish. Tajvidni buzmaydigan darajada tez o'qiladi. Tajvid buzilmasa bo'ldi. Vojib madlar buzilmaydi. Joiz madlarni cho'zmaydi. G'unna madlar, demak, o'sha mutadil ravishda ketadi. Lekin tajvidning zaruriy qoidalari, ya'ni mahorat qoidalariga ham xalal yetkazilmaydi. Ammo chaqqon o'qiladi. Joiz madlarni cho'zmasangiz, masalan, munfasilni cho'zmasangiz, o'zi qiroat ancha tezlashadi. Ana buni mana shunga rioya qilinsa, ana shunda tajvidga rioya qilgan holatda imkon qadar tez o'qish bu hadr bo'ladi. Endi ikkalasining o'rtasidagi uslub tadvir. Ikkalasining o'rtasidagi sur'at tadvir bo'ladi. Birinchi bo'lib tahqiqni o'qish kerak. Qori. Xatm uchun emas, o'zi shundoq. Unda mahoratni hosil qilgach tadvirda o'qiydi. Tadvirda ham mohir bo'lgan qorilar keyin hadrda o'qiydi. Hadrga mahorat yetmasa tadvirda o'qiydi xatmda ham. Mana bu ulamolar qo'yib bergan haligi qat'iy qoida bu. Agar hadrga mahorat yetarli bo'lmasdan turib, unda o'qiyman desa tajvidga xilof qilib qo'yadi. Tajvidni buzib qo'yadi. Endi mana shu joyda zamzama degan yana bir tezlik bor. Bu hadrdan ham tezroq bo'ladi. Nimaning hisobiga? O'zi qoidasi hadrdagi qoida. Faqat farq shuki, bunda ichida o'qiladi. Rosmoni qiroat qilmasdan ichida o'qiydi. Ya ayyuhan nadin amr taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mana shunaqa. Chaqqon o'qiydi, lekin ichida o'qiydi. Agar shunda hut shuni hadrni men ovozimni chiqarsam, baribir biroz sekinlashadi. Zamzama eng tezi, lekin hadrning bitta turi. Alohida tezlik sur'at hisoblanmaydi. Hadrning bitta turi hadrning tezroq shakli. Va buni zamzama deyiladi. Zamzamada ham tajvidga rioya qilinadi. Vojib tajvid talablari rioya qilinadi. Shu joyda qorilarimizga bitta mening o'zimni shaxsiy tavsiyam bor. Endi masjidlarda xatmlar hozir 27 kunlik, 15 kunlik, 21 kunlik, ja unaqa kundalik qiroat ko'p emas, bir pora, bir yarim pora nari berisi bo'ladi, ikki pora bo'ladi nari borsa. Bunda endi o'sha
hadirda o'qilayotganda chaqqon o'qib, mana ko'p qorlarimiz o'zi buni biladi, masalan haramdagi xatmlarning tezligi, shular taxmin taqriban o'qilaveradi, ketaveradi. Lekin bunda biroz ya'ni qiroatni sekinlatish bor, ohang hisobiga qiroatni sal sekinlashadi. Andijon qiroat maktabida yana bitta uslub bor shu hadirda. Hadirda o'zi Andijon qiroat ustozlarida ikkita uslubi bo'lgan. Ro'z qordamlarning uslubi, Abdulvaqor dadalarning uslubi, u kishining o'g'illari. Keyin Shahobiddin qoraka, Muhammad Mubin qorakalarning uslubi. Ikkalalarining uslubida hadirda farq bor. Hadir tezligida ikkalalarining uslubida farq bor. Ro'z qordamlarning uslublarini farzandlari Abdulvaqor dadalar naql qilishgan. Men o'zim Toshkentlik Abdulaziz qori bobodan ham eshitganman. Bu bitta uslub. Ikkinchi bir uslub bu, demak, Muhammad Mubin qordada ustozlar Shahobiddin qoraka, ular Davudxon To'ramning uslublari ham shunga to'g'ri keladi. Bularniki alohida yana bitta uslub. Bularning xatmdagi o'qish tezliklarida ajoyib bir yengillik bor. Men qorilarga shuni tavsiya qilardim. Men hozir endi biz Mubin qordadani silsilalarida bo'lganimiz uchun u kishining uslublarida o'qib o'rganganmiz xatmga o'tganda. Ustozlarimiz mana Badriddin qorakam, Sirojiddin qorakam, Ziyoddin qorakamlardan biz shu uslubni olganmiz. Lekin uni men ijro qilib bera olaman. Bera olaman. Ikkinchi uslubni esa bilmadim hozir ijro qilib bera olamanmi? Mulla Ro'zi qordamlarning uslublari. Lekin mana shu Andijon qiroat maktabining hadir uslublari uslubi bu xatmga nihoyatda munosib. Qaysi xatmlarga? Masjidlarda emas. Masjidlarda ham bo'ladi agar ko'proq o'qilsa. Lekin masjidda ko'p ham ehtiyoj sezmaydi qorilar demoqchiman. Lekin xonadonda ko'proq 5 pora, 10 pora xatmga o'taman degan qoriga bu mana shu Andijon hadir uslubi har ikkalasi ham nihoyatda qulay. Men masalan o'sha Mubin qoridalarning xatmlarini uslubini naql qilishim mumkin va inshaalloh ovozlari ham yozilgan. Ularni ham oldin bergan bo'lsa kerak, Qur'onimizda yana berishimiz mumkin. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا شقا كتاس خود شو كي آدم جاء عجائب برزاق بيلا دبوا خود شندي وانا شو بزنا عند جان مكتبة قارلرني أسلوب بونو بز naql qilib qo'yayotganim sababi buni saqlashimiz ham kerak va buni o'rni kelganda ishlatib turishimiz kerak. Masalan, men xonadonda xatmga o'tayotsam ko'pincha mana shu uslubga o'tib olaman agar ko'proq o'qisam. O'ziga yarasha zavqi bor ekan. Ajoyib bir fayzi boshqacha. Endi buni har kimning talaffuzi har xil, kimning tili ingichkaroq, yengilroq bo'lishi mumkin. Asosiysi bu yerda nima? G'unna madlarini siz buzmasdan tez o'qiy olasiz. Lekin shuni men masalan oddiy o'qishimiz bor. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما دب من أبو أسلوب توب كتير كان من ده أجر تزة من دسم يا تلم قين لدن يا ما دغنا لرجع خلال بيرما لكن أنا أبو حتم أنجان حضر أسلوب ده أش مو أما يجلد شقلم كتاس تهجيد قايد الأرحام بزلم ميد ونهاية تكس كتاد Mulla Ro'zi qordamlarning uslublarida u kishiniki xuddi shunga yaqin, biroz sal farqi bor. Bismillahir rohmanir rohim. Ar-rohmanu 'allamal qur'ona khalaqal insana 'allamahul bayan. Ash-shamsu wal qamaru bihusbani wan najmu wash-shajaru yasjudan. Endi men u kishining uslublarini uncha keltira olmayman, ochig'ini aytaman. Lekin nabiralari ne'matlar qorakam nihoyatda yaxshi uni misolini keltirib berishlari mumkin, keltirib berganlar biz. Ko'rsatuvlarda uni beryapmiz. Mana bu uslub, bu ham oldingisining singari ham chaqqon o'qishga ham tajvidni
ro'yasini qilishga imkon beradi. Men qorilarimizga tez o'qish ma'nosida bu shuni tavsiya qilamanki, agar xonadonlarda ko'p xatmga o'tmoqchi bo'lsalar, mana bu maktab demak uslubini qo'llasalar inshaalloh juda bir foydali bo'ladi va ham ustozlardan olingan ta'lim biz mana inshaalloh yaqin kunlarda qiroat ustozlarimizning sanadlari haqida ba'zi ma'lumotlarni xalqimizga taqdim qilmoqchimiz. Biladilarki, o'sha bugun qordada ro'zi qordamlar, bularning ustozlari ana shu Misr mashoyixlariga borib sanadlari tutashadi. Orada bitta ikkita odam bor, xolos. Unaqa orada uzilish yo'q yoki uzoq sanad yo'q. Bitta ikkita odam. Demak, bularning uslublari ham o'sha katta mashoyixlardan naql qilingan. Mana shu narsalarni biz demak e'tiborda tutishimiz lozim. Qorilarimizga ham buni men tavsiya qilgim keladi.